Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar uchun go'zalgina, shinamgina xonadon topib qo'ydim. Bu xonadonimiz Toshkent tumani Oltintepa центр idan ozgincha kirganda Xurmozor degan mahallada shinamgina xonadon sotilayotgan ekan. Keling, operator, bitta ko'raylik. Mana bu yerda подвал bor ekan. Yangi remontdan chiqqan ekan. Mana suvlarimiz VIP, internet, gaz, свет, suv, hammasi VIP ekan. Keling, operator. Mana bu daraxtlarni qarang, chiroyli qilib ekib qo'yishgan. Mana bu toklarni ekib qo'yishganini qarang. Keling, operator. Ko'raylik. Mana bu qarang go'zalligini. Mana bu anavi дом pomlardan siqilib o'tirgan odamlarga mos joy-ku. Mana bu anaqa xohlasanglar, mana shu joyga olsanglar, kelsanglar, mana bu to'ng'idan, mana bu katta to'ng'ini tashlab ketar ekanlar. Keling, operator. Ko'raylik. Mana bu xonadonimizni qarang, shinamligini, o'zimga ham yoqyapti-yu. Sizlarga nasib qilsin deyman. Mana qarang, hojatxona mana. Mana bu hammomimizni. Mana bu hammomimizni qarang. Yangi remontdan chiqqan. Asosiysi, odam uncha yashamagan ham. Bismillohir rohmanir rohim. Mana bu hovlimiz bo'ladi, qarang. Mana bu oshxona bo'ladi. Qarang, yangi remontdan chiqqan. Mana bu bolalar uchun yotoqxona. Qarang, kengligini. Odam yayrayapti-yu bu yerda. Keling, operator. Mana bu qarang. Zal qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Bu yerda odamlar sig'masa, mana bu qarang, bu yerda ham zal. Qarang, kengligini qarang. Voy, odam maza qilyapti-yu bu yerda. Mana bu yerda egalari ana turib turgan ekanlar. Bu yerda ichkari kirmadik. Bu yerda спальня ekan. Mana shu xonadon sizga yoqqan bo'lsa, layk bilan подписка ayamanglar, obunachilar. Sizlarga ishonaman-ku, layklarni tars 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 urib tashlanglar. Maylimi? Pastda egasini nomeri, tepada reklama xizmatlarimiz bor. Bu uyning narxi mana shu 6 sotixli joyimizni 150 ming dollar deyishyapti. Zo'rmi? Sizga yoqdimi? Pastda egasini nomeri, tepada reklama xizmatlarimiz bor. Mana shu yoqqani qarang, menga ham yoqib ketyapti-yu. Ну mayli, obunachilarimga bo'lsin, to'g'rimi, obunachilar? Mana shu mehnatimizga shuni подписка ni tars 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 urib tashlanglar. Hammaga rahmat.